Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun sizga instrumentlarimiz qatoriga yana bitta instrument qo'shyapmiz, xudo xohlasa. Delta kompaniyasidan yangi кожуха lar qo'lyaptilar. Buni bizga Roman Novikov jo'natib yubordi. От души спасибо за такой прекрасный набор. Сейчас распакуем, посмотрим, что там внутри. Вау. Buni 45 gradus keskani. Насадка lari o'zi bilan tayyor. Bunisi шлифовка uchun. Buni ham насадка si отдельный. Material zo'r. Do'stlar, buni bir qator tekshirib ko'ramiz, o'zimiz barmoqlar qo'yib. Tushdi. Juda zo'r. Hamma yog'i мощный turibdi. Endi buni kesishda tekshiramiz. Sog' bo'linglar.